xudo o'zingdan so'rayman shuni do'stdan xabar keldi o'tgan qay kuni o'zga yurtda yurganmish bilmabman buni musofirda yurganlarni o'zing asragan taqdir kitobini o'zing yozibsan dema bandam endi aqldan ozibsan ko'nglimdan o'tganin bilib turibsan uyin sog'inganlarni o'zing asragan ularga osonmas gulxonasidan kimdir ayrobunda o'z oilasidan yana kimdir uzoq yolg'iz onasidan musofirda yurganlarni o'zing asragin qora ko'zlar ota deb yo'l qarar mana sochin tarab ayoli yo'l qarar mana senga nimalarni ko'rsatay yana bolam deb yurganlarni o'zing asragin eshik tog'orani tashvishin qilib bir ikson topaman deb tavakkal bilib issiq sovuq kunlarni bo'yniga ilib o'zga yurtda yurganlarni o'zing asragin otasida ming xayol jim yuradi jim onasida orom yo'q jim turadi jim sen qilmasang tashvishin kim qiladi kim ularni farzandini o'zing asragin qara bunda qiynalar qanchalab nejon ba'zisidan ko'nglim to'q ba'zisi yomon ertamiz ne bo'lar bilmasmiz guman Alloh ne bo'lganda ham o'zing asragin balki yomon mastur o'zga yurtlar ham balki yaxshi insonlar bo'lgandirlar jam lekin hech kim tugaringdek bo'lolmaslar kam musofirda yurganlarni o'zing asragin o'zga yurtda ariqdan olma oqmasa kerak sahar turib issiq non yopmasa kerak do'stlar bilan oshga bormasa kerak shuni sog'inganlarni o'zing asragin sog'inmaydi deysanmi sog'inadida yarim tunda turib olib og'rinadida o'z yog'iga o'zi qovuriladida ana shu insonlarni o'zing asragin jigarim opamsiz vatandosh akam Allohdan o'zga yo'q eng oliy hakam duolamiz ko'zlaringiz bo'lmasin hech ham aziz vatandoshlarni o'zing asragin ey xudo o'zingdan so'rayman shuni